Dünya, dünya videoların içinde birinci madde Qorbobaga sovg'a beramiz. Hech kim qilmagan-a? Qorbobo. Yasasin. Yasasin emas, yashasin. Men sizga aytay. To'xtang, biz osonlashtiramiz. Rayon yarim rayon. Rayon nafas olamiz. Rayon yarim rayon. Rayon yarim rayon. Yarim rayon, rayon rayon. Yaxshi niyatda, gapchalarga qiymat beramiz o'tibor. Endi yangi yil tilaklar. Yangi yilda hammaga yaxshi niyatlar, yaxshi orzu tilaklar, uylaringa baxt va omad olib kelsin. Bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu sizga xolajingiz nevarangizga bering, xolajingiz o'zingiz olib. Bizga farqi yo'q. Yangi yil tabriklari xolam. 2020 yil hammaga baxt olib kelsin. Hamma baxtli bo'lsin. Butun O'zbekiston xalqiga omad va baxt tilayman. Sog' bo'lsin. Endi sizga bitta savol. Soqolli qorbobo yaxshimi, kepkali? Soqolli ta, ikkovi ham kerak. Ularda ham soqolli bo'ladi. Rayon yarim rayon. Beshta, beshta bitta nafasda. Tez ayt, tez aytish bu, sekin aytish emas bu. Ketdi. Rayon yarim rayon. Rayon yarim rayon. Rayon yarim rayon. Rayon yarim rayon. Kim bor? Kim bor aytadigan? Kim? Rayon yarim rayon emas, rayon. Boshida rayon yarim rayon. Rayon yarim yarim emas, rayon. Uchinchi imkoniyat. Rayon yarim rayon. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Shasha. Shasha. Shasha bas Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Shasha, yashasin Shasha bas Sasha. Yana bitta, yana bitta imkoniyat ketdi. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Shasha. Oxiri Shasha bo'lib qoldi. To'xta. To'xta. Yana bitta imkoniyat. Chuqur nafas ol, yashasin Sasha. Yo, Shasha dedi aka. O'zi ham mana. Beshta, beshta ketdi. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Ketdi ana. Ay bo'l, halol bo'l. Ana aka, sog' bo'l. Ha bo'lar ekan. Rayon yarim rayon, rayon yarim rayon, rayon yarim rayon, rayon yarim rayon, rayon yarim rayon. Bitti. Sog' bo'l. Xolasiz, yana o'ynaymiz. Bo'ladi, sog' bo'l muxlislarimiz, qirg'izistonlik mehmonlarimizda. Eshitamiz. Yashasin Sasha, ketdi. Yashasin Sasha, yashasin. Sasha bas. Sasha. Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Sasha bas. Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Rayon yarim rayon, rayon nima? Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha bog'cha bog'cha. Aytalmaganga mana sovg'a, aka. Yashasin Sasha, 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 yashasin Sasha. Sog' bo'l. Yangi yil tabriklar. Shu O'zbekiston xalqini 2020 yil yangi yil bilan tabriklayman. Bu bog'cha boshqa bog'cha, bu boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha, bu boshqa bog'cha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yashasin, yashasin Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Ya, bo'ldi. Beri sovg'alar. Sovg'alar endi o'z egalari turib sizga. O'rtoqlar, qorbobo kiyimda muzlab qoldim, o'sha kurtkamni kiyib oldim, xafa bo'lmaysizlar? Yutqizib qo'ysam yo'q. Hech narsa bo'lmaydi, yutqizib qo'ysangiz hech narsa bo'lmaydi. Yo'q, popkorn ham, hot dog ham yo'q. Rayon, yarim rayon, rayon, yarim rayon, rayon, rayon.
Bo'ldi. Yashasin Sasha 5 ta. Yashasin Sasha, yasha. Bu bog'cha boshqa bog'cha 5 ta. Xo'p. Bu bog'cha boshqa bog'cha, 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 bu bog'cha boshqa bog'cha. Eplar, qali qizaloq chaqiring. Ismlari nima? Dinavarxon. Dinavarxon. Keli, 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 keli. Bu sizga. Rahmat. Tabriklar, yangi yil tabriklar. Yurtdoshlar, musulmonda yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Assalomu alaykum. Avvalambor mana shu Elmurod Haqnazarovni kanali, kanalini a'zolari. Avvalo sizga rahmat. Tanjoni sog' bo'lsin. Shunday mana yaxshi kunlarda odamlarni ko'nglini olib, qani yangi yilda yangicha hali nima sanaladi? Ko'rsatuvlar. Yangicha. Aziz yurtdoshlarimizga hammasini shu 2020-yil hammaga baxt, omad olib kelsin. Nima orzu niyat qilsangiz, niyatlarimizga yetaylik hammamiz. Hammaga salom. Nima deymiz? Yangi yil bilan hammaga. Sog' bo'lingiz, albatta. Bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha. Ana. Sog'ali bering. Bo'ldi ana. Bu sizga. Sog' bo'ling. Rayon yarim rayon, rayon yarim rayon, rayon rayon. Tugadi. Bu bog'cha bog'cha. Boshidan, boshidan, boshidan. Bu bog'cha boshqa boshqa. Bu boshqa bog'cha boshqa boshqa. Bu bog'cha bog'cha. Tata, yashasin Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Bo'ldi. Men beray sovg'a. Bali, shasha bo'lib ketdi, bo'lar. Sizga xolasizni beringizga bering, xolasiz o'zingiz olib. Sog' bo'ling. Endi yangi yil tilaklari. Yangi yilga hammaga yaxshilik tilayman, sog' bo'lsin. Yangi yilda hamma niyatlari ro'yobga chiqsin. Xola, to'xtang, yosh kattalardan. Ismingiz nima? Iltimosxon. Iltimos xola. Iltimos qilaman. Ha, sovg'ani yutib olishingiz kerak. Bir dona sovg'amiz qolgan. Buni uchun tez aytishingiz kerak. Yetadi, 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 yetadi. Nechta aytishim kerak? 5 dona ko'p bas. To'xtay oldim, men aytay sizga. Yo'q, o'zi ta'ayt, o'zingiz maytgan aytasiz. Qarang, xola, yashasin Sasha. Ikkita so'z. Yashasin Sasha. Tayyorsa? Ketdi. 1 2 5 ta. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yo'y! To'tela to'ti, shasha bo'lib ketyapti. Yashasin shas. Bo'lsa, bo'lmasa boshqa aytaymi? Rayon yarim rayon. Rayon yarim rayon, rayon rayon rayon. Rayon yap, yo, shuni qiyin. Shasha aytasiz. Yashasin, yashasin Sasha. Ala, yo, to'xta. Qara, qara, xola, xola qara. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Mashinaga ketsa. Yashasin Sasha. Kelisin. Qiyin aka. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin, yashasin Sasha. Oxiri, oxiri shasha bo'lib ketdi 5-inchisi. Qiyin aka. Yo, 4 ta aytdi, 5-inchisi shasha bo'lib qoldi. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, Sasha yashasin. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Bu sovg'a sizniki, bu sovg'a sizniki. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlarimiz. Farg'ona vodiysidagi hamma kelayotgan mehmonlarimiz, sizlarni kirib kelayotgan yangi yilimiz 2020 yil bilan tabriklayman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Uylaringizda doim huzur halovat bo'lsin. Bizning yurtimizdaqa yurt hech qatta yo'q. Hamma narsa nima xohlasalaring bo'ladigan narsa. Doim hammamiz sog' bo'ling. Sog' bo'ling.